Masalan, Farg'onadagi vaziyat. O'g'rilar maktabni o'marish uchun ana shu manzilga tushgan va qorovulni do'pposlashgan. Undan keyin nima bo'ldi? Ushbu vaziyat bo'yicha Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmati boshlig'i Ismoil Sharipov bizga xabar qilgan. Qo'qon shahridagi 29-chi umumta'lim maktabida qorovul va begona shaxslar ishtirokida bo'lib o'tgan janjal ham ayni yuqoridagi mavzuga misol bo'ladi. Maktab qorovuli joriy yilning 6-dekabr sanasida odat bo'yicha o'z xizmat vazifasini bajarayotgan bir paytda maktab hududiga 2 nafar spirtli ichimlik ta'sirida bo'lgan shaxslar mast holda kirib kelishadi. Maktab qorovulining qarshiligiga qaramasdan ichkariga kirib boradilar. Bundan shubhalangan mas'ul esa bu alfozda maktab hududiga kirish mumkin emasligini tushuntiradi. Qo'l kuchi bilan tashqi chiqarishga harakat qilgan qorovulni urib do'pposlay boshlaydilar. Tinchlik aka, nima bo'ldi? Nimaga kelding baqarsa? Ichiga kirishimiz kerak. Qo'yib yuborasanmi? Mana shu yerda mesdiman, shu yerda yashayman, undaqa bunaqa deb kuray turmay so'zlar bilan gapirdi. U qarshilik qilib birinchi blokgacha bordi. Ikkita bo'lganligi uchun men qarshilik qila olmadim vakillarga. Keyin iloji yo'q qo'riqlash xizmatini chaqirishga majbur bo'lib tuymani bosdim. Bu alfozda notanish kimsalarni ortga qaytarishga ko'zi yetmagan maktab qorovuli tashvish tugmasi orqali Qo'qon shahar qo'riqlash bo'limiga xabar beradi. Yetib borganimizda maktab qorovuliga ichib olgan begona shaxs tomonidan jarohat yetkazilganligi aniqlandi. O'sha jarohat yetkazgan jabrlanuvchi ayblanuvchini ushlash choralarini ko'rib, ushlab Qo'qon shahar IB bo'limiga olib keldik. Olib kelganimizdan keyin navbatchilik qismiga axborot berib, navbatchilik qismi hudud profilaktika inspektorini chaqirdi. Hudud profilaktika inspektori keldi va ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirishdi. Bu mashmashani ham ichkilikning salbiy oqibatlari sirasiga kiritish mumkin. Hozirda holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ogoh bo'ling.